Assalomu alaykum. Siz bilan abituriyent ko'rsatuvi. Kirish imtihonlariga oz vaqt qoldi va ehtimol bitiruvchi sinf o'quvchilari qayerga hujjat topshirish haqida o'ylab qolishgandir. Kim uchundir kerakli fakultetning borligi, kimgadir o'tish ballari muhim, kimdir esa umuman boshqa mezonlar bo'yicha institutni baholaydi. Bizning ko'rsatuvimizda sizga tanlovda yordam berish uchun yurtimizning har bir instituti haqida batafsil ma'lumot beramiz. Moliya va boshqarish sohasidagi bilimlar yildan yilga mashhur bo'lib bormoqda. Bu tabiiy, chunki biz har kuni o'z moliyaviy ahvolimizni yaxshilashga va ishlarimizni to'g'ri yo'lga qo'yishga harakat qilamiz. Kim uchundir moliyaviy yoki boshqarish mahorati erishib bo'lmas maqsaddek, kimdir esa hayotini shu soha bilan bog'lashga qaror qildi. Bugungi ko'rsatuvimiz aynan shunday abituriyentlar uchun qiziq bo'ladi, chunki biz bugun Toshkentdagi Xalqaro Westminster universitetiga yo'l olamiz. Universitet faoliyatini 2002 yil 16 yanvarda boshladi va O'zbekistonda ochilgan birinchi xorijiy oliy ta'lim muassasasiga aylandi. Bugungi kunda universitetda 3055 dan ko'proq talaba tahsil oladi. Bu universitet xorijdagi mavjud bo'lgan eng yaxshi, eng peshqadam tajribalarni o'zlashtirish barobarida milliy ta'lim tajribalariga ham asoslanib ochilgan. Chunki respublikamizda ta'lim tizimida katta tajriba to'plangan. Universitet 5 ta bakalavr yo'nalishi bo'yicha ta'lim taklif qiladi. Xalqaro tijorat huquqi, biznesdagi axborot texnologiyalari, iqtisod, moliya, iqtisod va biznes boshqaruvi. Topshirish uchun hujjatlar qabuli fevraldan boshlanadi. Topshirish uchun arizani universitet saytida ham qoldirsa bo'ladi. Imtihonlar esa universitet hududida apreldan iyulgacha o'tkaziladi. Jami bo'lib universitet imtihonni topshirish mumkin bo'lgan 5 ta sana belgilaydi. Har bir abituriyentda imtihon topshirish uchun 2 ta imkoniyat bo'ladi. Yaqin yillardan boshlab universitet viloyatlarda alohida imtihon o'tkazmoqda. Shuning uchun abituriyentlar test topshirish uchun Toshkentga kelishlari shart emas. 2017 yilda imtihonlar Urganch, Andijon va Buxoroda o'tkazildi. Kirish imtihonlarida matematika bo'yicha bilimlarini namoyish qilish kerak. Butun o'quv jarayoni va kirish imtihonlari ingliz tilida o'tkazilganligi sabab hujjat topshirishda o'rtacha balli 5.5 dan kam bo'lmagan alt sertifikati taqdim etilishi lozim. 2017 yilda 3570 nafar abituriyent hujjat topshirdi. Ulardan faqat 820 nafar abituriyent Westminster universiteti talabasi bo'la olishdi. Bundan tashqari universitet qoshida tayyorlov kurslari ham faoliyat olib boradi. Kurslarning davomiyligi 1 yildan 2 yilgacha bo'lishi mumkin. Barchasi abituriyentning bilim darajasiga bog'liq. Bu kurslarda a'lo o'qishning evaziga abituriyent universitetga imtihonlarsiz kirish imkoniyatiga ega bo'ladi. 2017 yil oktyabrga kelib barcha yo'nalishlar uchun kontrakt miqdori 21,978,000 so'mni tashkil qildi. Bu bilan birga universitet talabalarga stipendiya taqdim qilmaydi, lekin har yili universitet topshiruvchilar uchun 30 ta budjet o'rinlarini ajratmoqda. Ulardan 20 tasi viloyatlardan kelgan talabalar uchun va 10 tasi Toshkent talabalari uchun. Budjet o'rinlar uchun imtihonlar iyulning oxirida bo'lib o'tadi, ingliz tilida. Matematikadan tashqari mantiqdan ham savollarga javob berish kerak bo'ladi. Budjet o'rinlari uchun imtihonlar kontrakt o'rinlari uchun imtihonlardan keyin o'tkazilganligi sabab abituriyentlar hujjat topshirayotganda yo qaysi o'rinlarga harakat qilishlarini aniqlashtirishlari lozim. Agar hujjatlar kontrakt o'rinlari uchun topshirilgani bo'lsa, o'sha yilning o'zida budjet o'rinlari uchun ham hujjat topshirish mumkin emas. Butun akademik faoliyat Buyuk Britaniyadagi Westminster universiteti o'qitish uslublari asosida qurilgan va muntazam ravishda Londondan kelgan tekshirish komissiyasi tomonidan nazorat qilinadi. Shuni ta'kidlash joizki, universitet o'qituvchilarining deyarli 100% magistr darajasini xorijda olishgan. Bundan tashqari universitetda shu universitetni oliy baholar bilan tamomlagan bitiruvchilarni ta'lim jarayoniga jalb qilish amaliyoti ham mavjud. Talabalar universitetda 5 kun ta'lim olishadi, ertalab 9 dan kechki 6 gacha. Lekin kun davomida talabalarda darslar oralig'ida tanaffuslar bo'ladi. Bu tanaffusni ular qo'shimcha ma'lumotlarni o'rganish yoki sport bilan shug'ullanishga sarf qilishlari mumkin. Ta'lim jarayoni leksiya, seminar va amaliyotni o'z ichiga oladi. Viloyatlardan kelgan talabalar uchun universitet 400 kishiga mo'ljallangan 2 ta talabalar turar joyi taklif qiladi. Bu turar joylarda yashash va talabalarning darslarga tayyorlanishi uchun barcha qulayliklar yaratilgan. O'qish uchun universitet zamonaviy auditoriyalarga ega bo'lgan 2 ta binoga ega. Bundan tashqari universitetda kutubxona va o'qish xonalari joylashgan o'quv resursi markazi bor. Bu xonalarda talabalar darslarga tayyorlanishi va yangi g'oya hamda loyihalarni muhokama qilishlari mumkin. Jumladan talabalar universitetning sport inshootlarida sport bilan shug'ullanishlari mumkin.
Talabalarga qulaylik yaratish uchun universitet hududida 3 ta oshxona mavjud. Sifatli ta'limdan tashqari universitet talabalarni madaniy va ijtimoiy hayotga jalb qilish orqali ularni aqliy, ijodiy va ma'naviy qobiliyatini kashf etishga jiddiy e'tibor qaratadi. Shu maqsadda universitetda barcha asosiy davlat bayramlari nishonlanadi. Jumladan, madaniyat kunlari, universitet tashkil topgan kunga bag'ishlangan mehr ohangi, xayriya aksiyalarini o'tkazish yaxshi an'anaga aylangan. Sifatli o'quv dasturidan tashqari universitet talabalarini universitetning madaniy va ijtimoiy hayotiga jalb qilish orqali ularda intellektual, ijodiy va ma'naviy rivojlanishiga katta e'tibor qaratmoqda. Biz talabalarimiz bugungi kunda O'zbekiston mehnat bozorida, ijtimoiy hayotida ma'lum bir yutuqlarga erishishi nafaqatgina ta'lim dasturi bilan, balkim darsdan tashqari mashg'ulotlarni tashkil etilish jarayoni bilan bevosita bog'liqdir. Universitetda talabalar ittifoqi tashkil etilgan. Uning yetakchisini har yili talabalarning o'zlari saylashadi. Bu vaqtda universitet hududida saylov bilan yakunlanadigan haqiqiy saylov oldi kampaniyalari bo'lib o'tadi. Talabalar ittifoqi madaniy tadbirlar, konferensiyalar va biznes vakillari bilan uchrashuvlar tashkil qilish bilan shug'ullanishadi. Toshkentdagi xalqaro Westminster universiteti yoshlar ittifoqi 2003-yilda o'sha vaqtda ta'lim olgan talabalar tashabbusi bilan tashkil qilingan. Talabalar ittifoqining har bir a'zosi o'z universitetini yanada yaxshiroq qilish va yangilik kiritish uchun uning faoliyatida o'z ixtiyori bilan ishtirok etadi. Universitetning shaxsiy ovoz yozish studiyasi, musiqa studiyasi va video studiyasi mavjud. Aynan shu video studiyalarda talabalar universitetni o'zida va internetda namoyish qilinadigan telekanali uchun roliklar va reportajlarni tasvirga olishadi. Universitet BMT rivojlanish dasturi, Osiyo rivojlanish banki, milliy tadqiqot institutlari bilan hamkorlik qiladi. Universitetda muntazam ravishda ochiq va hammabop, amaliy fanlarda katta tajribaga ega bo'lgan tadqiqotchilar va ayni soha mutaxassislari ishtirokidagi tadqiqot seminarlari bo'lib o'tadi. Bugungi kunda Westminster universitetida 30 dan ortiq klublar mavjud. Bu klublarni agar biz saralaydigan bo'lsak, intellektual, ko'ngilochar, jismoniy tarbiya bilan bog'liq klublardir. Qisqa vaqt ichida Toshkent shahridagi Xalqaro Westminster universiteti o'zini mamlakatning xalqaro andozalarga mos sifatli ta'lim beruvchi yetakchi oliy ta'lim muassasalaridan ekanligini isbotladi. Ta'lim muassasasi hududida olingan bilim va tajribalar tufayli bitiruvchilar universitetni bitirishlari bilan dastlabki 3 oy ichida ish topishyapti va nufuzli milliy hamda xorijiy kompaniyalarda ishlashmoqda. Shunday universitet talabalar ekanligimizdan faxrlanamiz, chunki universitetimiz bizga juda ham katta e'tibor beradi, bizga juda ham katta imkoniyatlar yaratib beradi, chunki shu klublar, shu bilim asosida biz o'z kelajagimizni quramiz. Universitetning asosiy maqsadi iqtisod, moliya, biznes va boshqa sohalarda yangi darajaga chiqara oladigan mutaxassislarni tayyorlashdir. Ular kabi bo'lmoqchimisiz? Unday bo'lsa, Toshkent shahridagi Xalqaro Westminster universiteti siz uchun.